Boboy odamni so'kib qo'ydim, ey, bolalari bor, ro'zg'or tervatadigan odamni so'kib qo'ydim. Jalab. Menga tarakan. Qanchalik isqirt bo'laman, ha, sukila iltimos mani, bile, boboy. 91-yil boboyni so'kdim, bile. Men bo'qman, man aytinglar menga, yuzimga aytinglar mana shu narsani. Bo'qsan Aslanboy deylar, iltimos. Sharlar o'ynab bo'lmas ekan, odam ham qolmas ekan o'ldiradigan. Yo'q, aka, unchalik emas lekin. Deysiz aka, Labay. yaxshimisiz? Kibli, anaqa Yaxshi, keldi. yaxshi. Bigfoot keldi Aslan. Xayrlisiz aka? Ha, Sen tomonga. keldi, keldi. Aslan degan Aslan boymi qadimgi 100 hisob beradigan? 100 yuz beradigan? Ha, o'sha 100, faqat 100 yuz beradi aka. Aslanboy Toshkentskiy degan. Aslanboy taniysizmi o'zi? Uy, Men aldadi-da bir ikki marta shogirdlar. Boylar, boylarning turishida. nima deb aldadi? Menga moshin keldi. O'sha o'shalar aldashdi-da mani 3 endi hisob berib olib qo'yishdi обратно. Aslanboy aldadimi sizni? Ha aka? Qo'shib ketyapti. Ha? Shu o'tlaysan bormi? Sizda shogird nima qiladi aka PUBG o'ynab o'tirgan bo'lsangiz? Yo'q, haligi mana 3 hisob beradiganlaringiz bor-ku, botingizmi, Telegram botingizmi? Ha, shular aldadimi? Ana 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 ana. Shikor bo'lyapti. Oshkor bo'lyapti. Yo'q, odam kelib. Keldi mashina. Chalab o'tib ketdi. Aka, ismingiz nima? Bekzod ismim Bekzod. Urushasizmi birga bir? Ha? Nima deysiz? Urushasizmi? Men bilan birga bir yakkama yakka solishasizmi? Botman, botman, yaqinda kirdim. Ya, men sizga o'ynash bilasizmi deganman. Urushasizmi birga bir debman. Yakkama yakka solishasizmi? Degan nima degan? Yakkama yakka solishasizmi degani hayotda. Yakkama yakka. Ha, hayotda ha, u erkakcha ko'chada poulichniy bo'lsa, Voy jonim, aka ko'chamisiz? Ha, ukam ko'chamisiz? Ha, bu lekin men bu lobby, lobby, men bu men buda tusholmayman lekin botmanda bo'ynimga olaman, bo'yniga olgan yigitchilik deb qo'yibdi. Bo'yningizga olmang, og'zingizga oling, uzr. Qizishib ketdim aka. Og'zingga berishim mumkin, lekin unaqa qilib aytma, okey, xafa to'g'ri gapiryapman-ku men. Hazillashyapman aka. Nechinchi yilsiz? Endi unaqa unaqa qilmang, endi 91-yilmi? Voy bile, hazillashdim aka, amaki ekansiz. Nechta bolalardan nechta aka? Bolalardan xudo xolasa uchinchisi yaqinda. Yaxshi, yaxshi aka, bizga ham nasib qilsin. Kattalar maktabga borishadi, o'qishga borishadi. Voy, Ben yaxshi. o'zim yaqinda o'ynab boshladim, endi endi qiziqish bor. Zo'r. Aslanboy degan Zo'r. agar o'sha streamer bola bo'lsang, yo'q, hurmat qilaman, yaxshi, zo'r, gap yo'q. Rahmat aka, uzr so'kkanim uchun bilmadim. O'zbekiston, O'zbekiston, Bile, boboyni so'kib qo'ydim, ey chat, jalla, O'zbekistonni Watch out. nomi Boboyni chiqadi, so'kib gap qo'ydim. yo'q lekin. Ular minus aura. Rahmat aka, rahmat, rahmat. Bile, so'kib qo'ydim, ey, Og'zga- og'zga сука. kerak emas, do'stim. Boboy odamni so'kib qo'ydim, ey, bolalari bor, ro'zg'or tervatadigan odamni so'kib qo'ydim. Jalab. Menga tarakan. Qanchalik isqirt bo'laman, ha, sukila iltimos mani, bile, boboy. 91-yil boboyni so'kdim, bile, men bo'qman, man aytinglar menga, yuzimga aytinglar mana shu narsani. Bo'qsan Aslanboy deylar, iltimos. Sharlar o'ynab bo'lmas ekan, odam ham qolmas ekan o'ldiradigan. Yo'q, aka, unchalik emas lekin. Aka, lekin uzr so'kkanim uchun men bilganim yo'q edi. Uzr, ha, kechir, kechirsangiz kerak. Bilmay so'kib qo'ydim. No, eshitilmayapti. Bilmasa so'kib qo'ydim deyman, kechirarsiz. Ha, hech qisi yo'q. Hali menga nima sal kuchaytirish iloji yo'qmi bu akkauntimni? Kuchaytiramiz aka, 100 100 tashlab beraymi? Ha, pulimga tashlab bering, arzonroq qilib. Necha yuz aka? Keldi. 1 1 millionga 325 yuz bor olasizmi? Hazillashdim. Keldi adam Watch pochta. out. Beraman, mana akkauntmi, akkauntmi, mana bu X kostyum, lednik, ledniklari bor narsalar necha pulga pul bersa Voy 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 voy. Долбоёб. Nima bu? Ey, Sardor gang qanday o'lyapsan-u? Top qo'ying, kutib. Aslan bo'q, aslan haromi. To'g'ri aytasizlar bolalar, chunki men noto'g'ri ish qildim. Ey, hayish. Arkada olan. Mayat nima bo'lyapti bu yog'i? Tomda ekan. Tomga chiqyapti. Sardor gangster degan haligi gangster emasmi? Nimada? Yo'q. Avtomobiliga chiqaman deb yurgan. Ya, men Saturnman o'zi aka. Tyson'ni- Gangster degan bittasi bor-ku, TikTokda battle qiladigan bor. Ha, man. O'sha bo'laman, man bo'laman aka. Men Toshkentlik emasman, Nukus qolaman. Aka, kazino o'ynamaysizmi? Aslanboy promokodi bor. 1 million tashlaysiz, 5 million tashlab beradi. Kazinoga yo'qman, lekin mana bu Nukusda borsamanda Toshkentlik emasman. TikTok. Qani bular? Ey! Bir internetim qotib qoldi. Man nima bo'ldi? Kel. Alo. Ha. Chat nima bo'ldi? Internet qotib qoldimi? Ey, nima hayot o'tyapti, nemiz. Internet qotib qoldimi? Nima bo'ldi? Chat. Stream yaxshimi? Ishlayaptimi? Donat, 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 donatni ko'r. Bilay, qanday ko'raman hozir? Streamni orqaga qaytarib ko'raman hozir. Nima? Donat qilib. Akkaunt nima qiling? Menda odam bor, kelinglar. Охуеть! Nima? Jasur kazino degan odam necha pul donat qildi? Nima bu? Necha pul bu? Qani? Nechi pul? Necha pul bu? 808 mingmi? 888 mingmi? Buni oldin ham donat qildim bu odam. Hozir shunda 888 ming donat qilganmi? Yoki men ko'zim ko'rmi? Ha, davlat. 8 ming qo'yibdi, yibba. Как это понять, нахуй? Казино? Aka, men kazinomga o'tmaysizmi? Aslam kazinoga? Ya, Jasur Ha? gapirmayapsiz bormi o'zi? Aslanbek aka, номер один. Номер один тут только один. Aslanboy kazino. U o'ynab yurmang boshqalarni. Jasur kazino degan nik kerak emas. Aslam kazino qo'yish kerak nikda aka. Endi bu donatdan kelgan harom kazinoni pullarini nima qilamiz? Chat aytinglar. Yoki aka o'zi mehnat qilib topgan pullardan tashladimikan, a? Nima bu? Kim smoke? Boshingga qo'tag'imsan Bumblebee'ni o'zingga sizga. Bor. Bor, ey, aka, odam turibdi ikkita mana. Gandonni qara. Allo. O yibam pullar o't, qayerdan o'tyapti? E, oldimda odam yuribdi, jonim yo'q, o'laman hozir. Ey, yibam bizni ham yonimizda odam bor. E, qotag'im ham yo'q, 770 mingga qarab o'tiribsan, jalab. Qayerda Grinch? Mana uyda ichida, uyda ichida, imini uyda bor. Hap ichida tepasida. Tomida yuribdi. Titanic. Ha, tomida bormi? Uydagini o'ldirib yuboraylik. Haromxo'r ekansan. O'ldirib yuboraylik. 880 ming. Ha, 777 ming ham tashlabdi jallab nima bu? Ismlari nima edi, братан di? Ismi nima edi akani? Bundan oldin ham 777 ming. Voy бля, bizim. E, boshqasi ham kelyapti. Bitta, bitta. Joni yo'q uni. Ay jalab. Harom. O'ldi, joni yo'q. Chiqyapti anga. Aslanboy legenda bo'lib ketdi. O'ldi, joni yo'q. Joni yo'q, o'ladi. O'ldiradi. Kunini ham o'ldiradi, chek. Первый. Bam. Хорош. Yana bitta keldi, eshitding a? Да, eshitdim. Mana bu usta keldi. Rahmat donat uchun jalab. Mani promokodimni ishlating, если что, братан. Номер один промокод. Пиздец, qanday donat qilib yuborish mumkin, e? Ha, Grinch? Ne kazinoda? Nechi pul? 1,5 million qo'yardimi? Qancha pul olib chiqgan? Ketgandi. Хорош. Top aziz kapan. Общий nechi pul donat qildi bilmadim. 1,5 million donat qildimi? 777 ming и 888 ming tashladi deyishyapti. Aslamga rahmat, jigarim от души. Давай, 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 1 million. Ketdi. Hozir. Zona qo'yib ketdik-ku. U jalab zona yaxshi yerkan a bunda. Yoki bu Bu мужик bu. 1 million tashlaman. Deydi o'zi bundan keyin. Niki Jasur haromxo'r. O, Jasur haromxo'r deysizlar-da. Jasur kazinomida nimadir edi nik. Aka, agar harom pul bo'lmagan bo'lsa, rahmat. Agar harom pul bo'lsa, unda ham rahmat. Dur. Men yaxshi niyatda berdim-da. Topyapman. Alo, alo yigitlar. Sizda harom pulingizni men baribir halol qilib uzr. O aka, Jasur ko'cha. aka gapiryapti. Aslam edit shu Yo'qmi, Yakutza yo'qmi, kurugingizda yo'qmi? Uskiy kurukda. Yo'q, yo'q. Men o'zi kurugim yo'q aka, o'zimman. Yakutza, Yakutza degan bola bor edi, sizlarga o'xshagan. Streamermi, streamermi? Ha, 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 shunaqa, shunaqa. Yo'qmi ular sizlarla o'ynamaydimi? Yo'q, bilmadim aka, xabarim yo'q. Men anchadan beri gaplashganim yo'q bilan. Sevgidan Ay, kuygan sizlar chiya bo'ri bu aslan. Syomka, Aka- syomkalar qilib o'tiradi. Yo'q, men Aslanboyni nimasiman, fanatiman. U like bosib yuraman Ha, YouTube'larda. dusha aka, men hozir Fanatni Aslan YouTube'dan qilaman. O, ad lekin. O, o, o. Nech pul bu? Серьезно, серьезно, javob erkakda shunaqa qilardim. Nech pul bu? Tashlaysan, 1 million tashlaysan, poxun. Bu nech pul bu? 2 million 200. 2 million 200 ming tashladimi jallab? Jasur Jasur kazino aka, ana если что, ana qilamiz, nimadirdi? Mehmon bo'lmaysin bir kun uyimga? Zur, hazırlaştım aka, hazırlaştım. Atak mehmon bo'lsangiz bemalol. Muammosiz. Brat, menga ham tashlang 1 million. Ah, xuy. Tashlagan puldan 500 ming. Mujik, 500 ming mujik. ovqat qilamiz. Jibay. Ha, mujik, mujik, bab qara. Уже shunda bratан почти почти 4 million donat qildilar. Da, da. Бля. Da, bratан, добивай menga. Rahmat lekin bratан Jasur kazino. Jasur kazino. Kazinochi, kazinochi bratanlardan donat kelyapti. Boshqa kazinochilar ham yo'q, pul tashlasin, iltimos. Dur. Jasur, Jasur brat deyish kerak, reklama ketyapti. Ha, Jasur brat. Kazino harom. Jasur Kat, brat. lekin kazino harom. Borib o'ynab o'tirmanglar. Kazino harom. Va bu 22 million tashladimi hozir yo 2 million 200 mi? 2 million 200. Qani, anavi, ey, qayerdan otyapti? Man nima uni ko'rmay. Asabim buzmay, yibban Bumblebee. Oy, oy aka. 1 2 3 4 5 6 7 Akkauntim kuchaytirib 2 bering, million. iltimos. Ko'tmisiz, nekim o'qimadingiz? Adhambek jigarim o'qiyman. Aslan bu 100 dan 100 oling. Shu ko'rdim men odam. Ya, Uyni ichiga kirib ketdi. Foydasi yo'q, menga hech tushmaydi, hech nima bo'ldi. TikTokda sharmanda bo'lyapsan Aslam ko't. Nima degani u TikTokda sharmanda bo'lyapsan Aslam ko't? Olyapman, shu erkakcha. Nima siktiryapman ko'timga? Oldim, sani yutsigingni oldim hammasini. Nima? Hech tushmaydi, qayerdan? Nima? Qarang aka, Yebnik ham tushmaydi-da. Aslam Aslam UC, Aslam UC original. Boshqasi ana Aslam UC bir unaqalar yo'q. Aslam и просто UC. Uka. Siz aytgan o'sha nimadan oldim endi Narigi o'taylar, screenshotlar ham mazasini qo'tiramiz. Telegramda bor. U mani o'zimni originalim aka, lekin undan anavi bo'lmaydi, nimadirda aldov qaldo bo'lmaydi, chunki agar ular aldasa mani o'zimni obro'yim minus bo'ladi. U hech qachon aldamagan Aslam UC. Ha, mayli, mayli sizga bir iltimos, bir akkauntim Aha. kuchaytirib bering, nima bir-birlarini qilib, bir-birlarini sovg'a qilasizlar-ku. Aha, bo'ldi aka, farqi yo'q. Konkursga ham konkurs, konkursga qatnashing. Ey, zona, ey, zona, ket, ket, ket. Okey. Hocalar. Sikib qo'yding. Voy, ебаный Bumblebee, nikinga qo'tag'im sani. Naxuy o'zi bu yerga kelding? Bilardik shu yerda fight bo'ladiganini. Voy, jiyalar. Ma ishongim kelmayapti, ana Jasur aka degan odam haqiqatdan hozir menga pul tashadimi? Или как нахуй? Dalbayab 2 million 200 tashladi. Dalbayab 2 million 1 200 millionni tashladi. ilm menga. 1 millionni ilm menga. Ya qo'tag'im ilinama senga. Voy bilaman. Mikrofoningni o'chir birinchi. Akaga UC deb yozinglar chat. E, ha, qani ana aka? Nidavnida turadimi aka? Chaqiraymi? Chaqiraymi? Turadi, turadi. Begamidi bratan? Turadi. Bo'l, chaqirdim. Chaqiraymi? Chaqiraymi? Ha? Chaqirdim, chaqirdim. Cho'ta qabul qilmayapti-ku aka. Ya, bo'l. Energetiklar qo'yapti. Aka, Chokolat. Uh, billa, chokolatli trak. Ha, ha, keldim men. zo'rmisiz? Bega 100 1991. Hozir men Ha, druzdez. borman, borman. Men streamda prikol qilib yubormang lekin. E, bo'ldi, hozir men shunday druzdez olib qo'yay. Hozir, hozir, Tashlab hozir. qo'ydim endi. Baribir legenda, legendalar, baribir hammasi legendada buradagilar. Shunday aka. Sizlar uchun bu sharafda, sizlar bilan o'ynaymiz. Shunday hozir men siz shunday turibsiz olay. Manga ham tashlang aka, men ham Sardor gangsterman. Legenda. Ne, gangster? Sizlar bilan o'ynash bizlar uchun sharaf-da. Sardor gangster. Bila, men siz topal, ha, bo'ldi, topdim. Aka, qarang. Necha yuzga kerak sizga? Nima, nima, qanaqa skin yaxshi ko'rasiz? Snorzi, Snorzidan Skruziga salomlar. Hop. Lednik bilan bitta Lednik? Bo'lsa, Lednik bilan X kostyum deysizmi? Ha, bitta X. Qaysi Ha, bir bitta bitta bo'lsa bo'ldi. 2 yildan beri tushira olmayman-da o'zi. Qaysi bir faraonmi, nima, qanaqasi aka, ayting. Qanaqasi kerak sizga? Bir faraon legenda, ha, to'g'rimi? Endi men uncha farqiga bormayman-da. Man ham lekin tushunmayman faraon legendami. Bo'ldi. Faraon bilan Lednik, a? Ha, shu bir iloji qilib bering, iltimos sizni. Bo'ldi. Qanaqalar uchun. Qarang, qarang aka, Bitta. Akkauntingizga UC tashlaymizmi yoki akkaunt beraymi sizga? Qaysi biri? Menga akkaunt bersangiz ham bo'ladi, UC tashlaganingizlar. Menga umuman UC ga bermaydi. Men 2 yildan beri bir где-то bir 7-8 million pul tiqdim, foydasi yo'q. Foydasi yo'q. Bo'ldi, men sizga akkaunt beraman aka. Bot akkaunt bo'lib yotdi, hech nima. Bo'ldi. Hozir men o'zim bitta akkaunt ko'ray. Faraon mana sani ustingda turgan faraonda, to'g'rimi ana Grinch? Ha. Bo'ldi. Faraon ja 7 bo'lmasa ham 4, 5 bo'lsa bo'ladi-ku, to'g'rimi aka? Bo'ladi, ha, menga. Bo'ldi, Простой bo'lsa ham bo'ladi. Bo'ldi aka, men sizga bitta faraon akkaunt, o'sha ichida Lidniki, Lidniki 5, 6 bo'ladi. Men shunaqa akkaunt qilib beraman men sizga. Bo'ladimi shunday qilsak? Bo'ladi aka, rahmat от души Qoraqalpoqdan. Bo'ldi, bitta bitta duo qilib qo'ysangiz bo'ldi aka. Men sizga hozir akkaunt olib, bolalardan so'rayman. Agar faraon bo'lsa, hozir olib beraman. Agar faraon bo'lmaydigan bo'lsa, men sizga hozir Grinch akan Telegramini olgan. Hozir men Telegram ko'rsatmay hamma yozib tashlaydi menga. Akan Telegramini ol, men akkaunt olaman, tashlab beramiz. Ertaga streamda kirasiz, xo'p, o'sha faraon akkauntda aka. Bo'ldi, gap yo'q. Bo'ldi. Души bitta duo qilib qo'yamiz. Agar bu Bo'ldi. xizmatlar Toshkentga tez siz boraman, men desa bir haq berib ketaman. Души Bo'ldi aka, xudo xolasa. Mana bu Sardor Genga друзья tashlang, keyin anavi Telegramingizni nomermi yoki nimadir yozib yuborsangiz, bu menga beradi-da Telegramingiz. Keyin men o'zim yozib sizga akkaunt, login parollarini tashlab beraman. Mazza qilib o'ynab yurasiz aka. Faqat o'ynagan vaqtingiz esingizga man tushsam bo'ldi. Tamam, ben gangsterga tashlab, этот игрок уже отправил bir nima Друзья ni nima oling, deyapti. tashlab qo'ying может. Tashlab sizga друзья sini olib qo'ying. Bo'lmayapti. Telegram raqamni aytsam yozib Sizga olasizmi? tashlab. Yo'q, raqamingizni aytmang hozir. Qarang, qarang, raqamingizni yozib yuboring. Shunga raqamingizni yozib yuborsangiz, o'sha Telegram bor raqamingizni bu yozib oladi. Agar hozir aytadigan bo'lsangiz, sizga chatdagi odamlar ham yozadi-da. Ha, mana manga друзья kelibdi. Bo'ldi. Sardor akani друзья si kelibdi. Men bosdim, Bo'ldi. Принимать qildim. Bo'ldi aka, друзья sini olasiz. Men sizga hozir akkaunt so'rab, bolalardan surishtirib beraman. Agar bugun bo'lmasa, ertaga stream qilaman. Ertaga xudo xolasa soat обед dan keyin 3-4 gacha akkauntga kirasiz. Stream qilamiz, streamga kirasiz. Xo'p. Bu yerda hozir mana 3000 ta odam ko'rdi. Xo'p aka, gap yo'q. Erta ana bo'lib Rahmat, qolmang, man ko't bo'lib qolmang bularni yonida. Типа gapiga javob berolmasganda, men sizga ertaga akkaunt beraman aka. Yo'q, bu ko'pchilikka yo'q. Bu gap yo'q, rahmat, от души мужик. Gap Bo'ldi yo'q, aka, Toshkent xursand. bolalar zo'r. Xursand bo'lsangiz bo'ldi aka, от души. Grinch anavi qildingmi? Друзья larni oldingmi? Nomer tashlab? 2 yildan beri o'ynayman, hech. Ya aka, mani maslahat agar Ha, mana kattaroq narsani tushiraman desangiz agar donat qiladi-da, u. Ya, ha. Mana men sizga erta. Shuning uchun kerak emas. Ha, Undan to'g'ri, ko'ra to'g'ri. undan ko'ra mazza qilib To'g'ri. o'ynaganingiz yaxshi. Yoki bilmadim bir qanaqadir оружие ngiz bo'lsa, o'shani kuchaytirish uchun pul tashlasangiz bo'ladi. Mikrofoningni yondir, ayt, nomeringizni bering aka dedi. Beradilar hozir. San mikrofoningdan ham hamma narsang o'chir. Друзья, друзья dan anaqa qiling, aka. Друзья, друзья dan anaqa qiling. Yozib yuboring nomeringizni. Man tashlab qo'yaman. Yozib yuboring nomeringizni. Man tashlab qo'yaman. Bilan. Tashlab qo'ysangiz bo'ldi. Men streamdan keyin обязательно sizga yozaman. Hozir sizlar streaming, ha. Shu sizlarni streameringni ko'rib hozir menga 300 dan ortiq nima keldi, друзья keldi hozir menga. A bo'ldi, anaqa qilmang, qabul qilmang. Hozir ko'p yozib tashlashadi, kimdir lekin Sardor Gang deb ham yozib oladi. Shuning uchun kerak emas aka. Bo'ldi, shuni qo'shdingizmi? No, hozir shu aka nima ak beryapsiz, tushuntirib yuboring, iltimos. Man Tushundim. tushunmay qoldim. Yo'q, Просто tushundim, bro. Братан, o'yinga qiziqar ekan. Тем более 91-yil, 91-yil necha yosh bo'ladi shunda? 9 плюs 25 34 yoshmi? Shunga yaqinda. Ну, 30 34, 34 yoshli братан PUBG o'ynayman, kuchaytirib berishda iloji yo'qmi debdi. UC tashlab beraymi desam, yo'q debdi, akkaunt debdi. Endi ertaga akkaunt beraman, streamda hammalaring kirasizlar, ko'rasizlar. Endi bu ham bir nima desa bo'ladi. Bir yaxshilik. Baribir pul topaman, yaxshi pul topaman. Akani qurbi yetmasdir, может, o'ynashga. Baribir endi братан 34 yosh. Erta kim biladi? Bir oy o'ynaydimi, 2 oy o'ynaydimi yoki 1 yil o'ynaydimi? Baribir братан уже o'yin o'ynayotgan yoshdan o'tib ketgan. Shuning uchun bitta akkaunt bersa, maza qilib o'ynaydi, o'ynaydi, keyin necha puldirga bo'lsa ham sotaveraveradi. Keyin bemalol yashayveraveradi. Armon bo'lib qolib ketmasin, Faraon yoki Lednikda o'ynash, братан ga beraylik, maza qilib o'ynasin. Keyin bemalol sotib xohlaganini qiladi. Ertaga streamda братан da anaqa qilamiz. Kirib ko'rsatamiz, akkauntini обзор qilamiz.